Aziz obunachilar, 8 avgust tabriklavlarni davom qiltirdi. 9 dakika tabrik yuzaga yetkazdik. Boyat elindamiz, Boyat Agire varish tarafda Durdon Apkani tabriklaymiz. 39 yoshlari bilan birgalikda umr yo'ldoshlari O'zboy aga bilan ikkisini tabriklab chiqamiz. O'g'li nomundan keldik. Shafqatbek aga nomundan. Qalabasi shunchalik bo'lganidan bizlar sizning choy oltin oyna nomundan kirib tabriklab chiqamiz. Xursand qilamiz. Boshingiz qanday? Assalomu alaykum. Qanday yaxshimisizlar? Yaxshi turibsizlarmi? Bugun kuni bir yaxshi kun. Yetishimiz bo'yicha bugun Durdon Apkamning o'g'il kunlari ekan. Bildingiz. Shu Durdon Apkani tabriklash uchun keldik biz. Yaxshi kunlari bilan, tug'ilgan kunlari bilan. Durdon Apkamiz chaqiramiz endi. Keling, assalomu alaykum. Yaxshimisiz apka? Hech xijolat chekib o'tirmang. Bugun sizni tabriklash uchun keldik. Ana menda o'tiring. Keling, salomat, keling, o'tiringlar. Bugun ham yaqinchana yaxshi o'tiribsiz. Anamni tabriklash bo'ldi yaqinda. Keling, bugun keliningizni tabriklash uchun keldik. Durdon apka, sizni tabriklaymiz. Yaxshi kuningiz muborak bo'lsin. 39 yoshingiz muborak bo'lsin. Umr yo'ldoshingiz O'zboy aga bilan qo'sha qarasiz. Umr kuningiz uzoq bo'lsin, tanajoningiz sog' bo'lsin, farzandlaringiz bir mudam to'yxona muratxona bo'lsin. Tabriklab qolamiz sizni. Bilasizmi kimni nomidan kelganimizni? Kim bo'lishi mumkin? Yozuv aga. To'g'ri to'g'ri. Qarsaklaringiz bo'lsin, o'g'lingiz. Shafqatbek aga'mizni Bizlarimdan Shahzodbek aka'mizni, ikkala qizingiz, Selimjon aka'mizni, Oltinoy aka'ni nomidan tabriklayman sizlar. Xudo xolasa, sheriklar vaqtdan sog' bo'lasiz. Farzandlaringizni qadrli ko'rgaysiz. Xudo xolasa, shu vaqtingiz anam sog' bo'lsin, yaqinchana. Umrlar uzoq bo'lsin. Shofon tilatdi, masalan, 4-5 yil, 5 yil. Aytdilarki, Ana bugun kechda oilamizda quvonchli kun. Onajonimizni qo'ygan kunlarda. Keling, nima bo'lsa, bundan 5-6 oy oldin anamni tabriklayman. Yana shu do'shaga borib, anam bilan opamni tabriklab kelsam, juda ham xursand bo'laman. Chunki shundan onam borligimdan faxrlanaman. Umr uzoq bo'lishini xohlayman. Dunyo tinchlik tursinlar. Ko'ngillaringizda nima tilaklar bo'lsa, hammasini erishib o'tirsinlar. Buni yaxshi ko'raman. Umr uzoq bo'lsin dedilar. Alohida Shahzod aka, Shafqon sizni tabriklab qolamanlar. Bugun yaxshi kuningiz bilan. Hamdan bir inson eslab o'tdi. Mahmud jonim, bizni dunyoga keltirdilar. Kattadilar. Hayotni Endi farzandlar orasidan rohat ko'raman degan vaqtlarda bu dunyoni o'tdilar. Fomizga fe'llar jannatdan bo'lsin. Anamiz bor. Shu anamizga bergan bo'lsin opamni yoshini. Yaqinchana qolaversa, Bibi Maryam anamizdan eslab o'tamdan. Shu insonlarni ruh ramolari har doim bizlarni qo'llab yotgan bo'lsinlar. Ko'nglar jannatdan bo'lsin dedilar. Shu opam bormagan yoshlarini opam bersin. Xudo nomi bersin. Yuzlarga kirgan vaqtlarimdan birgalikda yubiley yoshlarini tabriklash nasib etsin dedilar. Man rahmat aytyapman opama. Shu ekanimni yonimda turib, yaxshi kunlarimda, yomon kunlarimda birgalikda yelkama yelka qarab yurganlar uchun. Sog' bo'lsin. Ikki dunyo saodatini bersin, umr kunlari uzoq bo'lsin deb sizni o'g'illaringiz, Shofqon, Shahzod aka, Sevinchoy, Oltinoy hammasi tabrikladi. Yaxshi kuningiz muborak bo'lsin deb qo'yamiz. Tabriklaymiz. Tortlarni topshiramiz sizga. Jannatda onam tortlari. Maqom. Qabul qilasiz. Maqom. Maqom. Qadrlisi. Hayotimiz tortlardan chiroyli. Shirali mazali bo'lsin. E'tibordan ayrilmasin. Jigarlaringiz, yuraklaringiz vaqtingiz asal bo'lsin. Ko'zingizdan faqatgina quvonch yoshlari oqsin. Umringiz uzoq bo'lsin deymiz. Tabriklaymiz sizni. Qabul qilasiz.
farzandlaringizning nomidan she'r bo'ladi. Alla sigarishmasman dunyoni. Ming bitta duodan afzal har so'zi. Devona qilarman dardman daryoni, bir tomchi ila namlansa ko'z yoshi. Terib qo'ysin barcha shoir deganmi. She'rlarini baland tog'ning tog'iga 10 mingta majnun ham nima bo'libdi? Arzima sochining bitta oqiga shirkimas, shirkimas kechilsin Xudoyim o'zi. Men faqat onamni tavof qilaman. Boshidan igirib ichgan suvimni 100 mingta zamzamdan afzal bilaman. Bilsan o'zi tirik mabudku onam. Aslida mehrdan dunyo qo'ribman. Nurday pok, oppok kaba ku onam. Men esa oq kaba izlab yuribman. Rostiga dunyoni o't olib ketib, onamni sog'inib yig'lasam agar. Men nayin farzandlar bir tinga qimmat, onasin duosi olmasa agar. Baxtim tomoshalarimiz sog' bo'lsin. Bo'lganingizga bo'lsin. Marhamat, to'rt yildan beri sizning bir yo'ldoshingizga. Hamiga darajada tabriklar beramiz. Bilimlaringizga. Hayotlaringiz to'g'ri, shirin namozlar bo'lsin. Umr yillaringiz uzoq bo'lsin. Xudo xolasa, necha tindan durmoqaysizlar? Xudo xolasa, yana yaqinda to'y boshlab qo'yibdi og'ilaringiz. Tozoya singlingiz ham to'y boshlagan. Xudo xolasa. Shu to'ylardan Xudo xolasa, shu yerdan boshchilikimda shu to'ylar o'tkazib, amon sog'. Yerdan tushirib, xizmatlarimda bo'lishasizlar. Onajoningiz sog' bo'lsin. Umrlar uzoq bo'lsin. Tabriklaymiz. Ana bir tabrik etsiz endi. Ayting tilaklaringizni. Ayting. Yaxshi. Siz tabriklangan marhum. Ana to'g'ri aytgan tema. Doim sog'lik salomatligi bilan. Hamisha to'ylarda yuraymiz. Unda uzoq qo'yib bilan birga deng yashashga Xudoyim. Keling oqtiq to'liqlarni ko'rib o'tirmang, mamo sog' o'tirmang. Salomat o'tirlar, hamma inshaalloh salomat o'tirlar. Rahmat, onajon, rahmat, sog' bo'ling. O'zingiz, bir yoshingizni tabriklaysiz, marhamat. Hamshaharni bunda bo'lganingizga ro'za bo'lsin. Bolalarimiz baxtli, shaharimiz baxtli, millatlar baxtli, hammamiz baxtli bo'lsa, salomat bo'lsin. Nolimiz shu, og'izga chirkimiz bersin, eng yomon yilimiz shu bo'lsin. Yo'jagimiz to'y olsin, yo'jagimiz ko'zi qichqar olsin. Yaxshi rahmat. Yaxshi mayn. Nazirdan andog'an gun ekan, to'g'an gun bilan tabriklayman ko'p yoshlari gunay. Bilandan yashashga, xizmatda buyurgan Xudoyim. Hamisha shu qo'li ko'ksinda bo'lsin. Rahmat, sağ bo'lasiz. Sağ bo'ling, aman bo'ling. Marhamat, diyanlaringizni tabriklab qo'ysam. Bitti menene, 100 yaşlara gelip atam bile den kargı. Sen baktığımıza sağ olun, tebrik dime. Rahman. Durdan abca, özünüzden bir tasuratlarınız, retasız, şu parçalarınız, rahmetleriz, yolcusuz. Bizler uzakta olsam kalmam bir gelsin ona. Rahman. Fahruh balaman rahmet, men kütmeyedim doğrusu. Rahmet, Fahruh'am, kızlarıma, Şahzat balaman geline, vermesine rahmet. Selam rahmet et. Rahman, sağ olun, aman olun, bildirgen dileklerim. Efendim, nasıl cevap olsun? Vaktiniz aşır, neyiniz, yıldaşınız, farzatlarınız sağ olsun. Yaxşı günün için mi? Do'stlar, qarindoshlar, ulug' ushundasin. Bugungi to'yning kuningiz muborak bo'lsin deb qolamiz. Marhamat, qizlaringiz bo'lsa chaqiramiz. Qani, kim ekanda? Xush kelgansiz. Qani, marhamat, kelinglar qizlar. Ya, tabrik qilsam. Qani, marhamat. Merhaba, hammaga assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Buyurmang. Doğan günü eken tebrikliyim, 100 yaşlara girgeyiz Xudoyim. Dayı bilen den yaşa hoş geysiz.
Həmişə qonaqlı günlərdə yüreği silahşındı. Təbrikləyim, yenə də bax. Rəhmət. Həsən əmrə demək olub da var, sizlə bu an tərəfdə bu cür xoş qoyub bərəmiz indi. Qarın dərslər üçün. Yaxşı ilə də görüşələr. Etiraf edib onlara üçün. Hə-hə,